Mahallaga ko'mib tashladi mani. Mubinaxon, Oyijon, nima bo'ldi? Mazangiz bo'lmayaptimi? mazam bo'lmayapti, dorimni olib keling. Mubinaxon dam olayotgandilar, o'sha hozir o'zim olib kelib beraman. O'zingiz olib keling dorimni. Oyijon, yaxshi bo'lib qoldingizmi? Ha, yaxshi bo'lib qoldim. Allo, bolam. Assalomu alaykum ona, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Nima bo'ldi? Keliningiz telefon qildi. Oyijondan xabar olib qo'ying, mazalari yo'q, qarab o'tiribman dedi. Nima yegisi kelyapti? Nima borib beray? Xo'p, Bo'pti, bolam. O'zingiz chaqiring, bir qizimni qo'lidan ovqatni yeylik qani. Siyoqat qilsinlar. Xo'p, xo'p bo'ladi, oyijon. Kampir shoh ish qil dedimi? Onam yopib qo'yganlar-ku tillili bilan og'zini. Ha, qizim yaxshimisiz? O'rganib qoldingizmi? Ha, o'tiribsizmi, oyijon? Mana ovqat. Ona, boyvachcha keliningiz nima qilib beryapti sizga? Eh, onam, ona. Boyligiga qarab olib ahmoq ekanman. Tarbiyasiga qarash kerak ekan, onasiga qarash kerak ekan. Tillalari ham qursin.